Yok, ayol kişi değil, tokta vuracağım. İcazeden istersen... Bu bayitte acıramaydı. Bola bulması hem yaşayman dedi. Mümkün. Lekin erkeğiyle o da ayıptır. Bu seyem bola bulmadı, sen de ayıp deyip çıkacaktı. Ona erkek deyin de ya. Ya, tekşir kırışız gereydi. Yaş fikir. Yaş fikir. Fakat bir tane sen soru var, şimdi gereği kendi. Kedastır meselesi kanaka. Doğru et yaptılar, şunun için ham, o şey... Kelişten aldın, şu arıza belirledi ki. O şey bayitte yazıladı. Talepleriniz degen joyimiz var. Yegane oldu da, yemegane arkası da, oturup da, yaşaymış ya, yaşayıp da. Ya, hemen turmuş kuruş gerek tezrak. Ya, bana ettim, bu münce herkese oydup durma. Otaçı, ota. Daha da su ütüp kaldı da, akam ütüp kaldı. Ondan ki onalar kasal idi. Ham ona ottu, ham ota ottu. İkilasem ottu da, ütken ile... Joylar cennette bulsun. Ha, ha, ha. Şimdi yürüyüşlerinizden şu, bir üç saat ki, hoş pişirdi mi diyeyim ben de, balacansı. Ne kulüp koyup, sonra et yapmana. Uçup kıraman desem, şu saçım işke ilinip kalıp destesine gümmüle bir yegan isim de var. Eğer kayırda, hatun şu yerde, okuyam. Bitti bola bilen bu seyem, senin umrini okur geçi bir ge yaşayman deyip yaşayan erke, ortaçı bu muydu, yakşı boladı. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Assalomu alaykum azizlar. Har bir o'tayotgan kunlarimiz bu bizning qalbimizga bosilayotgan imzolar dedik o'tgan galgi sonimizda. Bu bejiz emas. Chunki har bir o'tayotgan yaxshi lahzalardan bizda yaxshi xotiralar qolyapti. Har bir o'tayotgan kunlarimiz esa oddiygina bo'ladigan bo'lsa, oddiy kunlar bilan bizning qalbimizga imzo bosayapti. Ilohim, yaratgan egamdan so'raylik. Bu onlarimizni chinakamiga yashab o'tish baxti hammamizga ilohim nasib etsin. Xuddi mana shunday xushtarak bilan biz bugungi dasturimizni boshlaymiz azizlar. Assalomu alaykum azizlar. Hammanglar baxtli saodatli bo'linglar. Oilali, oilada tinchlik, osoyishtalik, Allohim doim sizlarga nasib qilsin. Assalomu alaykum. Mehr oqibatli aziz do'stlar. Ey yashang. To'xtamurod akamni gaplariga e'tibor berdingizmi? Mehr oqibatli. Agarda mana shu narsa bo'lsa xalqimizda To'xtamurod aka, Ominapajon. Ey, butun dunyo go'zal bo'lardi va hech qachon yomon odamlar bo'lmas edi. Agarda biz insonlarda mehr bilan oqibat hamisha bir-birini qo'lda mahkam ushlagan bo'lsa. Va men dastur boshidagi sitatlarni belgisizga keltirmadim. Qarang. Mana shu onda o'tirgan onimiz bizniki. Hozir 2 daqiqadan keyin mana shu onni qaytar bilasiz To'xtamurod aka. Siz Jamila opajon. Hattoki Rumiy hazratlari aytadilar-ki, daryoning qirg'og'iga borib o'tirganingda bittagina o'ng tomoningdan chap tomoningga qaraganchalik bu umr oniy lahzalardir. Mana shu oniy lahzalarni yashab o'tish esa insonning o'zida qolgan gap. Demak, keling, bugun ilohim bir yaxshi niyat qilaylik. Mana shu Zo'r TV telekanalining yor-yor dasturini chiroyli go'shangasida ilohim yor-yor sadolari yangrasinu barcha tik oyoqda xizmat qilayotgan tasvirchilarimizdan boshlab ijodiy guruhimizni hammasi ilohim bayram qilsin. Nima dedingiz? Siz ham qo'shlasa, unda dasturimizni boshladik azizlar. Alisher Xo'janberdiyev 33 yoshda ekan. Surxondaryo viloyatidan kelgan ekanlar, ajrashgan ekanlar, ustachilik bilan shug'ullanar ekanlar. Yaxshi ajrashganga lug'atdan joy topilmasinda. Keling-chi Alisher. Alisher Xo'janberdiyev 1988 yil Surxondaryo viloyati Sherobod tumanida tug'ilgan. Umr yo'ldoshi bilan 6 yil yashab, farzand ko'rmagach ajrashishga majbur bo'lgan. Kasbi usta, bo'sh paytlari dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Bugungi kunda Toshkentda ishlab, shu yerda istiqomat qiladi. Alisherjon alohida uy-joyga ega. Yaqinlarining aytishicha Alisherjonning ko'ngli toza. Kamchiligi esa biroz baland ovozda gapiradi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'sizmisiz, zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Qaysi biringiz Alishersiz? Men Alisherim. Ha, yaxshi. Xo'sh, Alisherjon, Surxondaryo viloyatini qayerdansiz? Surxondaryo viloyati Sherobod tumani Usmoniyev fermerlar uyushmasidan. Sheroboddansiz, ha? Ota-onangiz hayotmilar? Onam olamdan o'tgan, otam hayot. Necha yoshda otangiz? Otam 60'da bo'layapti, xudo xolasam. 60 ga kiradi. Necha yil bo'ldi onangiz vafot etganiga? Onam o'tgan dunyo 5 yildan o'tayapti. Ha.
Siz uylanganizga necha yil bo'ldi? 6 yil farzandsizlik, farzandsizlik tufayli ajrashdim. Yaxshimidi xotiningiz? Xotinim yaxshi edi. Ha, tekshirtirib, doktorlardan o'tdinglar, unda ayb. Endi buni onasiz deyolmayman, lekin to'g'risini aytsam roziman, men ham ona bo'lishimni xohlayman. Bir-biringlar bilan rozilashib. Rozilashib. Zaksdan ajraldinglar. Demak, kim aybdorligi mavhum bo'lib qoldi. Shunaqami? Ha. Qanaqa bo'ladi unda? Tekshirtirishmagan-di. Bu yigit bormagan. To'g'ri gapni to'xtamadik. Ha, bunaqa bo'lmaydi. Tekshirib bering bizaga. Yo'q, ayni jo'na bunaqa bo'lmaydi. Agar doktorga borgan bo'lsangiz, doktor ko'rib, sizga shu sharoitni tushuntirib, menga qarang, ayolingizda arzon bo'lish qobiliyati yo'q desa, unda ajrashaman deysiz. Yoki sizda yo'q desa, u ajrashaman deyish mumkin. Yo, ayol kishi-da, to'xtavorajon. Bu paytda ajramaydi. Bola bo'lmasa ham yashayman deydi. Mumkin. Lekin erkaklar o'zi aybdor bo'lsa ham, bola bo'lmadi, senda ayb deb chiqasadi. O'sha erkakda endi, ya? Yo, tekshirtirishingiz kerak edi-da. Siz ham tekshirtirdingizmi? Doktorlar aytishdiki, sizlar dedi, bunchalik ana qilisham dedi, bo'lmaydi dedi. Rostni aytsam dedi, men dedim, ikkalamiz ham vaqtimizni ko'raylik dedim. Siz aytdingiz. Men aytdim. Aqli. Keyin ularlar ham bular ham ana bo'lishdi. Lozimi lozi bo'lib bo'lishdi. Ya endi shunaqangi holatlar ham bo'ladi meditsinada. Xo'p, Alisherjon, ahli ayolingizni yomonlamadingiz, yaxshiladingiz. Xo'p, shu narsaga mabodo onangiz kuyib ketmadilarmi? Shu Alisherjonimni bitta bolasini ko'rmadim deb. Nechta o'g'il sizlar oilada? 4 o'g'il. Bor ekan deb. Xo'sh. Nechta farzandsiz oilada? Katta o'g'li men. Katta o'g'li. Ya. A, kinglar ham o'ylandimi? Ha. Bolasi bor, farzandlari bor. Nevara ko'rdilar. Yo'q, yo'q, onam o'g'lar ko'rgan yo'q. Otam biladi. Ko'rgan. Ahloyalar turmushga chiqib ketdimi? Ahloyanim to'g'risini aytsam bilmayman. Rostini aytsam men Toshkentda onoqda. Ha, ko'rsangiz tanisiz. Ha, menimcha chiqqan yo'q. Chiqqan yo'q. Ha, mayli Alisherjon, taqdirimiz ekanda. Hozir kunda Toshkentda ustachilik, mana shunday. Keyingi avgust oylarida o'zimizda dehqonchilik qilamiz. Masalan, yana qaytadan Surxondaryoga ketasiz. Ha, Surxondaryoda. Sabab? Sabab shuki, bu yerda ustachilik, endi daromadimiz rostini aytsam, bu yerdan onamiz topib olishimiz kerak. Nima deydi? Iqtisodiy talablama. Ha, moddiy. Sodiy moddiy talablama, ona topib olganimizdan keyin o'zimizda dehqonchilik. Nima ustachilik qilasiz? Ustachilik g'isht teraman. Imorat qurishda. Men bu fikrga kelishim kerak, Muhammadxon. Ha, ha. Qaraq qilib 6 yil yashab, hop, borsa-ki bularni bekorga ajratib yuborsa, bordan bo'lmadi. Chunki kimda aybligini hech kim bilmasa. Shu joyi chatabotdi. Doktorda biz ham ko'p meditsina tomonidan davolandik. Kim davolandi? Ikkalasi ham. Ikkalamiz ham davolandik. Ha. Rostini aytsam, hamma narsada bo'ldik, lekin oxirida natija bo'lmadi. Farzandli bo'la olmadik. Biz ham mana shu yerga o'ynab kelganimiz yo'q. Ha, yashang. Biz ham to'g'risin ona bo'lib xursandchilikdan. Mana shu o'rtog'imning ham xudoga shukr farzandlarim bor. Oshnajon meni mana shunday bor, mana shu ko'rsatuvda shunday ekan. Biz ham zora mana shundan farzand bo'lib ketsak degan. Bo'ldi. Yaxshi. Endi bo'ladi, to'xtamuroj. Bo'lar bo'lmas, doktorning gapi bilan bu narsa bo'lgan bo'lsa, kimdir izza bo'lish kerak bu hayotda. Agar kelin turmushga chiqib farzandli bo'lib qolsa, siz izza bo'lib qolasiz. Siz uylanib farzandli bo'lsangiz, kelin izza bo'lib qoladi. Shu tomonlar bor-da. Undan keyin To'xtamurodjon, bir xil erkak bilan ayol yashaganda bularni o'zi bir-biriga to'g'ri kelmay qoladi. Bu boshqaga uylansa bolali bo'ladi, u boshqaga erga tegsa bolali bo'ladi. Unaqasi ham bor. Alisherjon, lekin men sizga hozir bitta yaxshi motivatsiya beraman. Xo'p, aytdim. Eng avvalambor xush kelibsiz uka jonim. Rahmat. O'zingizga endi boshqacha bir hayotni tanlaganingiz ham bu noto'g'ri emas. Sababini sizga tushuntiraman. Shunday bir yaxshi ko'rgan insonlar to'xtamurdaki juda ham qattiq sevsa hamchi farzand bo'lmaydi ukajon. Kelin sizni juda ham qattiq sevgan ekanda.
Endi bu bor narsa ekan. Bor, bor, bor. Yo'q siz kelinni. Yo'ki siz kelinni qattiq yaxshi ko'r. Umuman yo'ki har ikkalasi ham bir-birini juda qattiq sevgan bo'lsa ham farzand bo'lmaydi deyshatdi. Mayli, u endi yaratgan egamni o'zida qolgan gap. Ilohim To'xtamurod aka aytgandek, har ikkalavilarda ham ilohim farzand bo'lib ketsin-u. Xudo xolasa. Ha, o'shanda ham siz izza bo'lmang, u ham izza bo'lmasin. Asal kelinimiz. İlohim farzandingiz bo'lsin. Siz ham ilohim zurriyot ko'ring. Va Alisherjon ham. Faqat bir-biringlar uchun duo qilishni unutmasanglar bo'lgani. Men sezib turibman, rosa yaxshi ko'rgansizlar bir-biringlarni. İlohim har ikki tomonda farzand bo'lganda ham shuni bilinglarki, demak sizlar o'ta sevganinglar uchun farzand bo'lmagan xolos. A, To'xtamurod aka, xo'sh, endi suhbatni boshlasak bo'ladi. Lekin u kam bilan tanishmadik. Qani mikrofon oling, shunchaki kelmagandirsiz endi. Yo'q, shunchaki. Ismingiz qanaqa? Ismim Otabek. Otabekjon? Alisherjonni o'zi keldimi yoki sizga yuring o'rtoq deb boshlab keldimi? Yo'q, o'rtoqam shunday boraylik dedi. Men aytdim, mayli yur, savobini, baxtini bersin. Surxondaryoliklar shunaqa tavakkalchi bo'lishadi-da. Aynan endi Sherobodliklar. Xo'sh. Alisherjon, endi qanday bir axli ayolni yaratgandan so'rayapsiz ukam? Yaratgandan so'rab, xolamanki, mayli, mening qanoimga shart-sharoitimga mayli farzandli bo'lib ketsam, farzandi bo'lsa ham mayliga, farzandli ayol bo'lsa ham birga yashab ketaman. To'y qilish desa ham mayli imkon darajasida masalan nobo'lat. Qiyam qilib berasiz. Turmushga chiqmagan bo'lsa mabodo. Mayli ona bo'lsa ko'plar lekin aytayaptiki, o'zingga qanday xohlasang, mana shunday ona bilan yashab ko'r demoqda. Yaxshi fikr. Yaxshi fikr. Faqat bitta narsani so'rab olishim kerak ekanda. Kadastr masalasi qanaqa? Uy joy masalasi. Uy joyim mana anom bor. O'zimning hovlim, tomorqam shaxsiy. Shaxsiy bor. 4 xonali uyim bor. Nomi yo'q. Yo'q, yo'q, hovli. Hovli bor. Har sotiq tomorqam bor. Xususiy deyiladi buni. Endi bitta qo'shimcha savol. Xo'sh. Hovlingiz bor. Uylandingiz deylik, mayli kimga bo'lsa, o'zingizga taqdir qilganiga uylandingizda siz hali gapingiz bo'yicha avgustda borasiz, zelinni ekasiz, qishda kelib bu yerda g'ish terasiz, boshqa qilasiz, tirichilik qilasiz. Kelin qayerda qoladi o'shanda? Endi hozir men uyda ishlar edim. Mana shu uylanmaganligim uchun endi men nima qilishim kerak? Qish toshkentga kelib ishlaymiz edi. Xo'p, uylansangiz demak, traktorchi mana uyda. Traktorimiz ham bor. Kelin yana qoladi-da u yoqda, Surxondaryoda. Yo'q, endi bilsa mana shu yerdan oqlamiz. Ha, shunaqa qiling-da, mana shu gapingiz yoqdi bizga. Er qayerda, xotin shu yerda ukam. Sizni issiq sovug'ingiz bor, kriz bor. Lekin men xursand bo'layotganim Amir opa boshqa narsaga. To'xtamurod aka bilan o'rninglar almashib qolibdimi? Barcha yuridik oid savollarni To'xtamurod aka berib ketyaptilar yoki ancha o'qitib qo'ydingizmi deyman-da. Shogirdim dedi, shogirdim. Birga kelamiz, birga ketamiz. Kelayotganda o'rganib kelaman. Unda nima? Ketayotganda gaplar esimdan chiqib qoladi. Yaxshi. Mana ko'rsatuvimizga bir havo ham kirgizib oldik, Alisherjon. Bo'lmasam ilohim shu bismillah deb chiqqan bo'lsangiz, hamma ishingiz yaxshi bo'lsin ukam. O'zingiz bir mehnatkash, samimiy insonga o'xshaysiz. Oldingizdagi o'rtog'ingiz ham aytadi-ku, sen do'stingni aytgan, men senga kimligingni aytaman deydi-da o'zi. Ilohim, hamma kelgan va Xudodan so'rayotgan narsalar ijobat bo'lsin. Biz esa kelinlikka nomzodlarimizni chaqiramiz azizlar. Gulmiraxon Mavlonova 33 yoshdalar, Samarqand viloyatidan turmushga chiqmagan ekanlar. Hamshira, tikuvchi bo'lib ishlar kerak, marhamat. Gulmiraxon Mavlonova 1988-yil Samarqand viloyati Nurobod tumanida tug'ilgan. Turmush qurmagan, kasbi tikuvchi. Hamshiralik qilish ham qo'lidan keladi. Yaqinlarining aytishicha, Gulmiraxonning fe'l-atvori og'ir va bosiqdir. Qahramonimiz bugun ammalari Hafiza Mavlonova bilan birga kelganlar. Hafiza Mavlonova turmushidan ajrashgan, bir qiz, bir o'g'li bor. Uning fe'l-atvori o'ta samimiy va ko'ngilchangdir. Bo'lajak turmush o'rtog'i iymonli va mehribon inson bo'lishini istaydi. Hayotdagi shiori takrorlangan xato ayb hisoblanadi. Kelinglar. Rahmat. Ana endi boya tega beramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aminaxon opa, Muhabbat opa, yaxshimisizlar?
Toxta Murat. Toxta Murat. Ay, quyuqroq salamlashib kishiga bering. Yaxshimisiz? Charchamasdan ishlayapsiz. Yo, tamamman, lekin. Uyalyapti-da, endi. Kim bo'lasiz? Ammalari bo'laman. Amma bo'lasizmi? Ha, yaxshi. Amina opa, esingizdami? Bizni yoshlik davrimizda kuyov tomonga biz qaramasdik, salom bermasdan qochardik. Qochardik. Shunaqa hayosi bor ekanda shu qizni. Biz bolxona bo'lardi, bolxonaga qochib ketardik. So'ramang, so'ramang. Bolxonaga qochib ketarmiz. Bolxonaga qochib ketardik. Unaqasi bo'lmagan. Yo, biz ikki bolxonaga qochib ketardik. Kelgan sovchilar bolxonaga chiqolmasdi, qishayib-mishayib. Ha, ha. Shunaqa. Qaynatam borganlarda men shu osh qilib turganimda kelini shundoq ko'ray degan ekanlar, sochim uzun edi, shu uchib kiraman desam, shu sochim eshikka ilinib qolib dastasiga gumillab yig'ilgani esimda bor. Keyin bechira qaynatam aytgan, nima qiladi qochib, bir haftadan keyin to'y-ku. Yo'q, bu o'sha urf odat, bu o'sha ota-bobolarimizdan qolgan bizga qadriyatlar. Shu qochish bu hurmat ma'nosi bo'lgan ekanda, endi hayo ibo ekanda. Xo'sh, oqlab oldiga Gulmira. Hamshirasiz, ham tikuvchimisiz? Tikuvchilikda o'qibdi, ishlayapti. Bu kishini onalari kasal bo'ldida, onalariga qaradida, shuning uchun ishlamadi. O'tgan yili onalari olamdan o'tdi. Nechta qiz oilada? Oilada 4ta qiz, eng kichkinasi. O'g'il bormi? 2ta ukasi bor. Hammasi uylanib turmushi. Hammasi uylanib, bitta bo'lib qolgan. 30 yoshgacha hamma ham indamay o'tiraverdingizmi? Yo, dadasi o'tib qoldi-da, akam o'tib qoldi. Undan keyin onalar kasal edi, onasi. Ham ona o'tdi, ham ota o'tdi. Ikkalasi ham o'tdi-da, o'tgan yili joylari jannatda bo'lsin. Ha. Bu yil endi olib keldi, ko'rsatuvingizni ko'rib. Chiqadi, xudo xolasa. Ahim, aytganingiz kesin. Yaxshi. Ammajonisi, sizdagi ammajonlarni biz juda ham yaxshi ko'ramiz. Bilasizmi uchun jiyanini taqdiriga befarq bo'lmagan ammalarda bular. Ha, bo'ldi, o'zimni qizim, bolalarim tinchku deb o'tirsa bo'laveradi, lekin mana shunaqangi qilish kerak. Bu savob ish bu. Ikkita taqdirni Alloh yo'lida birlashtirish, yoshlarimizga yo'l ko'rsatish. Mana endi bu qizim hozir 33 ga kirganda. Bu narsa faqat savobdan boshqa narsa emas. Ay xudoim. Xo'p, endi dastur boshidan boshlab Alisherjon bilan ko'p suhbatlashdik, jiddiy o'tirilgandi-da. Gulmeralar kirib kelgandan nonni ko'rib bu xursand bo'lyaptimi? Men tushunmayapman. Alisherjon yuzingizda boshqacha tabassum yugurdi. Bu xursand bo'lyaptiki, Alisher 33 yosh tengdosh ekanmiz. Ham hamshira ekan, ham tikuvchi ekan. Samarqand bilan Surxondaryo mundo ukajon, kelasi ham daryo. Daryo ikkalasi ham xo'p, bir qadam yaqin. Xursand bo'lgani balkim yoqqandir. Ha, bo'lishi mumkin. Olib ketamiz deyotgandi Surxondaryoga. Ana, ukam, yaxshi, bormisiz? Ana, shunaqa gaplar. Xo'sh. Gulmiraxon, assalom. Oilada nechta farzandsizlar? 6ta. 6ta farzandlar. Hammasi uyli joyli bo'ldimi? Ota bormi? Yo'q. Ota ham o'tib ketdi. Birinchi o'tib ketdilar-da. Amma jonisi. 2019-yilda akam o'tdilar, 20-yilda. Bir yil ichida. Bir yilda ichida ikkalasini ham yo'qotdi. Lekin Gulmiraxonchi, o'sha Hojiboy Tojiboyevning askiyasidagi qiz bu. Shundoq bitta ketmon urgandan yerni o'pkasini, jigarini sug'urib oladigan qiz bu. A Gulmira. Xo'sh, hech bir ketmon chopib ishlaganmisiz? Ha, ishlaganman. Ishlaganmisiz? Hozir ham qilasizmi? Ha. Agrotimiz bor, ha. Nimalar yetishtirasiz? Masalan, men uyimda gul yetishtirishni yaxshi ko'raman. Kartoshka, pomidor, bodring. Hammasi hovlingizda bor, ha? Yaxshi. O'zingiz qarisizmi? Oka bilan birga turasizmi, yanga oka? Ha, birga turaman. Nechtasi bilan? Bittasi bilanmi? Bittasi bilan. Ha. Amina opa, shu eng zo'r joyi bilasizmi? Nima? Qishloq joyini? Shu hamma narsani shundoq kirasiz qolizga, hamma narsani o'sha joyni o'zida toza-toza, bu boshqacha chiqadi. Ovqatlar ham boshqacha chiqadi-da, a Gulmirajon. Nimaga yaxshi tushun bilasizmi? Ha. U mevalarga birovni qo'li tegmagan-da. O'zini mehnat singan-da. Ha. Endi eng yaxshi pishiradigan taomingiz qaysi biri? Maqtaylik endi bir. Osh. Osh shurva. Osh sho'rva. Lekin Samarqandda ham ikki xil osh qiladi. Qaysi birini? Guruchni tepasiga sabzi qilishnimi yoki aralashtirib no'xatlar bilan loviyalmi, qaysi birini? Tepasiga sabzi. Tepasiga sabzini qilamiz biz. Ammajon, darrov siz uchun javob beryapti. Osh qilishni bilmaydimi deymanda? Yo, biladi. Erta endi Alisher kelin bizga telefon qiladi. Muhabbat opa, sigir ham sog'adi, non ham yopadi, hamma ish qo'lidan keladi. Rostdan?
Hamma ishni o'zi qilgan. Kelinlar ham yopgan. Ukalari kichkina, kelinlarda yaqinda ikkinchi yilda oldi. Bunaqa non yopmaysizlar baribir. Bunaqa nonni Samarqandda yopadi. Endi bunicha boshqacha da baribir. O'shani aytibmanda. Bu Amir Temur davrida hamma narsa olib ketilgan deb ustalarga chiqmagan, Amina opajon. Chiqmagan, chiqmagan. Xo'sh, Gulmiraxon. Xamir qilganda birinchi bo'lib nima solinadi? Tuz solamiz. Nimaga? Suvga. Suvga tuz. Xo'p, keyinchi? Tirosh solamiz. Keyinchi? Un. Ha. Keyin qorasiz. Xamir turish oxirida solinadimi yoki tuzga qo'shiladimi? Tuzdan keyin solinadi. Tuzdan keyin oxiridami? Yoki qo'shmi? Qo'shamiz. Tuzga xamir turish qo'shildi, nonni yuziga gul uradi. Qorayib chiqadi non. Oxirida hamma narsa qor bo'lgandan keyin xamir turish qilinadi. Amajon, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, mayli endi. Bittasidan 4 oldi. Amina opa, marhamat, davom ettirishingiz mumkin. Ha, endi tikuvchilikda nima tikasiz? Endi o'rganayapman-da tikuvchilikni. Ko'ynakdanmi, shinamni? Ko'ynakdan. Ayollarni ko'ynagi. Ayollar. Bittayamtaga tikib bermadingizmi? Endi bir oycha bo'ldi-da. Ha. Bir oycha bo'ldi. Rahmat Gulmirajon. Men o'ylaymanki, mana shu Samarqand viloyatining Nurobod tumanida shunday bir qizimiz bor. Turmushga chiqmagan, hamshira, tikuvchi, onalariga qaraganlari bo'yiz qolib ketganlar va aytish joiz bo'lsa, Gulmiraxon har bitta manaman degan oilani baxtli qiladigan 10 qo'li 10 hunar qizi amajon. Nafaqat onaga, otaga ham qaragan ekan. Otaga ham qaragan. Ham otaga ham onaga qarab shu 33 yoshgacha turmushga chiqmay o'zini ota-onasiga qurbon qilgan. Albatta, albatta. Juda yaxshi. Shuning uchun bu qizning qo'lidan faqat yaxshilik keladi. Yaxshilik keladi. Xo'p, demak, ayni damda bizni tomosha qilayotganlar orasida Samarqand viloyatidan bizni tomosha qilayotganlar bo'lsa, Nurobod tumanida shunday bir chiroyli yaxshi qizlar bor. Oilam, bolam, chaqam deydigan Gulmiraxon Mavlonova 33 yoshdalar. Turmushga chiqmaganlar, hamshira, tikuvchi. Amajon, sizga ham rahmat, omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Rahmat sizlarga. Ajoyib chiroyli jiyaningiz bor ekan. Haqiqatan. Hollarni aytmaysizmi uni? Gap yo'q. Rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar. Ishlaringizga rivoj, charchamangizlar. Rahmat. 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 Sog' bo'lingizlar sizlar ham. Sog' bo'linglar. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Endi esa Dilraboxon Husanovani chaqiramiz. 33 yoshdalar. Andijon viloyatidan turmushga chiqmagan ekanlar, tikuvchi ekanlar. Marhamat. Dilraboxon Husanova Andijon viloyati Marhamat tumanida dunyoga kelgan. Turmush qurmagan, tikuvchilik qiladi. Orzusi dizayner bo'lish. Yaqinlarining aytishicha, Dilraboxon hech qachon birovga yomon gap gapirmaydi. Hammaga mehribon va ochiq yuzdir. Hayotdagi shiori hamma bir-biriga mehribon bo'lsin. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar, o'zingizlar ham yaxshi keldinglarmi? Yaxshi. Andijonni qayerdan sizlar? Andijon viloyati Marhamat tumanidan. Muhammad Yusuf yurtidan, Amir opa? Mahallasidanmiz. Siz kimi bo'lasiz? Men xolasiman. Xolasi. Xolasiman. Onasini, singlisi. Onasi bir sabab. Endi qizim 33 yoshgacha nima sababdan turmushga chiqmadingiz? Yo, o'z javob bersin. Onajonim betob bo'lgani uchun. Necha yil yotdilar? Ancha. Ancha. Bu hozir bormilar? Hozir yaxshi. Tuzumilar? Hozir yaxshi bo'lib qolganlar. Nechinchi qizsiz? Nechtasiz? Nechta bo'lasiz? Hozir bir dona yolg'iz qizim. Yolg'iz qizsiz. Aka-uka bormi? Yo'q. Hech kim yo'q. Yo'q. Otachi. Mana aytdim, bu muncha erkatoy deb turibman. Otachi, ota. Otam bor. Bormilar? Yaxshi. Ota-onangiz birga yashashadi. Sizni erkalatib o'b o'tirishdi. Yegani oldida, yemagani orqasida o'tiribdi. Yashash bo'lsa yashayapti. Ya, hammas turmush qurish kerak tezroq. Ya? 33 yosh qilishadimi sizni? Turmushga chiqqan deyishdimi? Nima dedingiz? Sochlar keldi, yoqmadi. Yosh paytida turmushga chiqadigan paytda onasi betob bo'lib qolib,
Keyin onasi yaxshi bo'lishini kutib nima qildik? Endi bu qiz qaradi, biz ham borib hol-ahvol qarab opamga qaradik. Keyin turmushga chiqadigan paytda yoshi ancha katta bo'lib qolib, uylanganlardan sovchi keldi. Unda bu jiyanim rozi bo'lmadi. Endi hozir ham uylanganlar chiqadi ko'pi. İçkenlerden köp çıktı da. İçkenlerden? İçedigen. Bilengen bosa ya mı içmeydigen bosa ne? İçmeydigen bosa. Bolası bosa ya mı mı? Bunu aradı. Bunu aradı mı? Canım. Hoş. Dilrabo Xon. Tikuvchi eken size? Bizde şu Marhamat rayonunda Qoraqo'rg'on qishlog'i bor. Bizde hamma biz naqa qoyramol to'qiymiz. Qoyramol, jinfirlar, paypoq. Ha, to'quvchi. Ha, lekin men hech bir viloyat ayollarni kamsitmagan holda aytgan bo'lardim. Vodiyni ayollarichi xoyshining xoyshomang, bitta hunari bo'lmaydi-da, Omin opa. Kamida 3 ta 4 ta hunari bor, hammasini. Endi nima bo'lganda ham baribir o'sha yaxshi yashashning shartlaridan biri harakatda bo'lishda. Har doim harakatda bo'lish, mehnat qilish. Harakatda bor barakat. Yashang. Xo'sh, Dilraboxon, endi turmush o'rtog'ingizni qanday bo'lishni bir xudodan so'rayapsiz? Turmushga chiqmagan qizlar so'raydi-ku xudodan-a qizim, yoshingiz ham endi imonga, insofga boy bo'lsa, ayol kishini tushunadigan bo'lsa. O'zingiz tushunasizmi erkak kishini? Onda xolisa tushunaman. Ota-onangiz mehribonmi bir-biriga? O'rtacha. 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 To'g'risini aytyapti. Aytmadi-ku, zo'r demadi. Urushan bo'lib turadimi? Oradagida. O'rtacha. O'rtacha. Yaxshi. To'g'ri aytyapti. Xolasi, ayrim odamlar xas boshlab gapiradi-da, bu to'g'risini aytyapti. Bir kun dadasi zo'r chiqadi, bir kun onasi zo'r chiqadi, tushundingmi? O'rtacha bo'lsin. Bir-biriga chidab kelyapti-da, chidab yashayapti. Hamma bir-biriga chidab yashayotganlar. Og'irlikka ham, murosa qilib, murosa ham madora qilib yashab kelyapti-da. To'g'ri. Shu, endi bizning xalqimiz shu. Kecha bittasi yo'q. Bittagina qiz bo'lib qolgansiz. Onam ukam ko'rganlari, uni ukam ketib qolgan ekan. Ana o'sha bo'lmagan ukam, ukasi bo'lgan, o'g'il bola ukasi. Shu bilan bo'lmay qoldi. Mana otangiz yaxshi ekan, o'rtacha emas, a'lo ekan. Bitta bola bilan bo'lsa ham, seni umringni oxirigacha birga yashayman deb yashagan erkak o'rtacha bo'lmaydi, yaxshi bo'ladi. Endi siz shunaqa deyapsiz, Omin opa. Balkim shu onasi azbaroy otasini ligidan bitta tuxtim bo'ldi degandir, deyilishi ham mumkin endi. Uni aytib bo'lmaydi, ha qizim. Ha, ana, ko'dizim kulib qo'ydi. Hamma narsa hayotda ikki qo'ldan chiqadi. Kuni kecha internet tarmoqlarida bir ajoyib lavhani ko'rib qoldim, Omin opa. Aytayaptiki, To'xtamurod aka, siz deydi, bir marotaba dunyoga kelasiz deydi. Mana shu bir marotabalik umr bu sizniki deydi. Sizga yoqmayaptimi turmush o'rtog'ingiz deydi. Siz unga chidab yashashga majbur emassiz deydi. Ajrashing deydi. Endi bu bizning mentalitetimizga qanchalik to'g'ri keladi? Men sizga shu savolni bermoqchi edim. Yo, endi har kuni urushib yashagandan ko'ra, har kuni asabni buzgandan ko'ra ikkalasi ham tinch yashagani ham ma'quldi. Ajrashib boshqasini. Endi u boshqasini topadi, bu boshqasini topadi. Bordi shunaqa oilalar. O'tursa o'poq, tursa so'poq, tepadi, o'shadi. Bir kun janjal bo'lgan uydan 40 kun baraka ketadi deydi. Ha, endi har kuni baraka qochaversa ham yaxshi emas bo'lmaydi. O'shaning uchun bir xilda bo'ladiki, qutilgan ham bittasini bilaman-da, endi uzoqqa bormaylik, biz bilan birga ishlagan bir davrda endi necha yil o'zi osib qutilgan-da. Shu hayotga chidamasdan janjal bo'lib, undan ko'ra o'lgandan ko'ra ajralgani yaxshi-da. Qarti shunaqa. Endi hamma narsa bugun bo'ladi. Hayot bir kun ham bugun deydi-yu. Bugun degan so'z bugun yashayotganlar bir kunga kirib ketib qoladi. To'g'ri. Mayli, endi baribir o'sha sabr bilan chidaganlarga ilohim yaratgan ekanmi ajri savobi bo'lsin. Lekin aslida qaniydi shu insonlar bu yorug' olamni imtihon ekanligini anglashsa. Qaniydi shu ostonasidan kuzatayotgan ayol unga faqat yaratgandan rizq, baraka, tana jonni sog'ligini so'rashligini bilsa va kirayotgan erkak ham masalan oilasiga To'xtamurod aka, kirib kelgan chog'ida shu uyda shu han deb xotinlar bor yo'qdan, yo'qchilikdan gapirmasdan, boshqa qilmasdan shu erkak kishi faqat bizni bu boqish uchun yaralmagan-ku. U nomi bilan erkak-ku. Uni ham bir hurmatini qilib, sekin choy poylanib, qorin to'yg'izib, keyin muammolarni gapirish kerak. Kelganda, ha keldingizmi? Ha, bugun ham oylik bermadimi? Ha, o'lsin o'sha ishxona, qirilsin o'sha ishxona. Boshlashadi-da. U bechora
erkek ovqat yegisi ham kelmay qoladi-da. Mayli. Ha, bugun erkakni omadi kelmayotgan bo'lsa, ertaga omadi keladi-da, To'xtamir aka. Albatta. Yo, undan keyin men doim takrorlayman, umr juda qisqa. 100 yil umr bersa ham million million davrlardan bir odamlar yashab kelyapti. O'shaning ichidan shu qisqa umrda biridan biri janjal topgan, ajragan, unaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan er bechora bir xilda eshigidan kirishi ham xolamaydi. Ha. Shu uyga kirmay qo'ya qolsam bu chakagini eshitmay qo'ya qolsam ham deydi. O'zidan bezdirish kerak emas. Ana, eshitdingizmi Dilraboxon? Erkak kishini eng asosiysi o'zingizdan bezdirish kerak emas ekan. Hozir bu master-klass mahorat darslarini ham birdan tinglayapsiz. Alisherjon, bu endi o'sha qanday ustachilik qilib g'isht yopishmasda bu, g'isht tashlashmasa qolibdi. Endi mani o'g'irlab ketamikin deb qoladi-da, chunki qizim bitta qiz ekansiz-a. Bir shunda doraga aniqlik kiritmoqchiman-da. Osh otangiz borlar, onangiz borlar. Endi bu bizni vakilimiz Surxondaryodan kelgan ekan. Mabodo bu yigit sizni ma'qul topib qolsa, sizni Surxondaryoga jo'nata olaydimi u yigitlar? Yo'q. Ochiq aytib. Mabodo. Bilmadim. Yolg'izgina qiz bo'lsa jo'natmaysiz. Yolg'izgina qizda qolasa? Surxondaryo ancha uzoq. Uzoqmi? Shu Andijonni o'zidan bo'lsa deyapsizlar-da? Toshkentdan bo'lsa bo'laradi. Toshkentdan bo'lsa bo'lar ekan. Toshkentda turar ekan lekin. Qaytib keladi bu yo'q. Toshkentda tog'amlar bor. Ha. Shunga endi tog'am xabarib tursa bo'laradimi deb menga hozir maslahat qilyapti. U yigit Surxondaryoda yashamaskan, Toshkentda yashar ekan. Taqdir nasib endi. Xo'p, nima bo'lganda ham shu hammasi baribir hal Sherjon qarab qoldingiz, uzoqqa termulu faylasuflarda nima gap? Nima ham deylik endi? Nima qilamiz? Toshkentga ko'chib kelamizmi? Hozircha savol yo'q, ha? Savol yo'q. Xo'p, Dilraboxon, demak siz to'quvchi kasbingiz bor, boshqa kasbingiz yo'q. Oshovqatda bor. Oshovqat, shu sekingina oshovqatlarni ham tagini kuydirib, voy, kuyib qoldi deb o'tirasmi yoki chaqonchaqoy ish qilasizmi? Bo'ladi. Bo'ladi. Harakat qilaman. Harakat qilasizmi? Bitta ovqat qilsangiz necha soatda pishadi? Endi yurishlaringizdan shu 1-3 soatga osh pishadimi deyman-da, bolajonsin. Nima kulib qo'yapti? To'g'ri aytayapman-a? Yo'q, tez endi chaqqan bo'ladi xudo xolasi. Hozir ham yaxshi. Uyda ham hamma ishni yaxshi ma'nilik qilib qiladi. Ota-onasi ham ovqatini qilib beradi. Qiladi. Sekin qilsa ham toza qilasiz-a? Hamma toza tutadi. Endi o'zim jiyanim deb maqtashmasu. Sekin qilib xom qilgandan sekin pishgan. Yo, uzoq pishgan ovqat shirin bo'ladi. Ha, yashirib tortdi. Kamida 3 soat pishsin deyman o'zi. Juda to'g'ri. Jiz etib ovqat pishgan ovqat bemaza bo'ladi. To'g'ri. Go'shtlari ham pishib, yumshoqini. Shunday qilib pishirasiz-a? Ana. Ana. Ha, mayli. Bekor telefonni olmadimmi? Yo, yo, bu tomonlama bosib ketdingiz-da endi. Yon tomonga, Dilrabo tomonga. Ha, mayli, mayli. Andijonni o'zidan topib bermoqchiman-de. Oh, xudo, ana bo'lmasam, yaxshi. Xo'sh, Dilraboxon, mayli, salom, sog' bo'linglar, yaxshi qolinglar. Xolajoningiz nimadir demoqchilar, mikrofonni oling, oling asalim, nimadir demoqchisiz. Ko'ryapsizlarmi o'zi shu ko'rsatuvni? Ko'ramiz. Ko'ramiz. Nima deyshyapti endi xalq? Hikmatli so'zlaringizni qoldirmay eshitamiz. Rahmat, asalim. Rahmat. Xolajonsiz nima deyapsiz? Biz ham hamma shu yer sabab bo'lib, mana sizlar yaxshi insonlar sabab bo'lib, ko'pchilikni bir-biriga ko'rishtirib, baxtli bo'lib ketsa, sizlarga ham savob bo'ladi. Biz ham xursandmiz, shukr sabab. Siz turmushingizdan o'zingiz rozimisiz? Men turmushim yaxshi. Kamchiligim yo'q. O'g'lim bor, xo'jayinim yaxshi inson, meni tushunadi. Qizingiz bormi? Qizcham bor, ha. 3 yosh bo'ldi, endi kech bo'lsa. Ikkita bolami? Bir o'g'il, bir qiz. Xo'jayiningiz sizni tushunadilarmi? Tushunadi, tushunadilar, yaxshi inson. O'qigan, tushungan. Men nima desam, mana shu mayli deb o'ylab ko'rib, shoshilmasdan bir xulosa qilib naqa jahli chiqmaydi, yaxshi inson. Birga kelganingizni bildimi? Turmush o'rtog'ingiz? Hozir xo'jayinim Rossiyada, bilgan yo'g'imi. Mana endi opam sekin gapiradi. Opam iltimos qilib qoldi. Yo, o'zingiz boring, onasiz desam, bir sabablar bo'lib qoldi. Jiddiy sabab, ashy bir keyin men keldim, majbur bo'ldim. Yaxshi, majburman. Endi o'zim ham kelganimga savob, o'zim jiyanimga. Siniqqina yuzingizdan shuni tayiga yeta olmayotgandim-da, bo'ldi. Baribir shu insonga qarab aytadi-yu, rang ko'ri hol so'rda baribir. Shuning uchun ham mayli. Xolajonisi, sizga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Mana bu qiz menga yoqdi, kulib turibdi. Ha, kulib turar ekan, kulib turib joningizni olib qo'yar ekan. Ovqatda kuyib ketsa mayli, yo'q, kulib turadi Dilrabo. Gapiring.
Dedem uzun babanlar. Xudo xolisa uzun pishganda sizlarga olib kelish nasib qilsin. O'zim o'rgilayapsiz sizlar. Rahmat. Sog' bo'linglar, yaxshi bo'linglar. Dadangizni, onangizni o'pib, o'shalarning duosini olib, salomlar etib qo'ying. Sog' bo'linglar. Chiroyli qiz dunyoga keltirish. Qo'limiz bilan to'qigan puxoy ro'mollardan sizga, opamga podarka qilib. Rahmat. Joningizlar sog' bo'lsin. Joningizlar sog' bo'lsin. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Dasturimiz davom etadi azizlar. Xo'sh, Alisherjon, Gulmiraxon, Dilraboxon ikkita qizimizni ko'rdingiz ukam. Har ikkalasi ham 33 yoshda. Buni qarang, bunaqasi hech qachon bo'lmagandi. 3ta 33 yoshliklar. İkkalasi ham tikuvchi ekan yana. Bittasi Samarqand viloyatidan, bittasi Andijondan, Anjandan. Xo'sh, nima qilamiz endi? Nima bo'ldi? Har ikkalasiga ham yurak chopmadimi ukajon? İkkalasi ham tarbiyali, odobli qizlar ekan. Endi bilmasam endi aytib ko'rayapman. Endi Zora bo'lib qolsa. Yoshingizga to'g'ri kelmadi. Yoshingizga to'g'ri kelmadim. Sizga ozgina yoshiroq bo'lish kerak. Men shu tushundim. Bir 5 yosh kichkina bo'lsin deyapti-da. Yo, hozir yana nimadir demoqchi edingiz? Boya ko'rganlar. Iloji boricha agar mumkin bo'ladigan bo'lsa, agar mana bo'ladigan bo'lsa, men rost gapirishdan aloqa qilganman oldindan ham. O'zimizning Surxondaryodan, o'zimizning shar-sharoitimizga ko'nadigan aloqa bo'lsa demoqchi edim. Ha, to'g'ri. Bu gap to'g'ri. O'zimizning shar-sharoitimizni biladi ular, hamma narsani. Ha. Xohlasa shunday anoda degan umidda. Mayli anoda bo'lsa, menga mayli bir yerda anoda bo'lsa ham men norozi emasman. Farzandi bo'lsa ham mayli. Farzandi bo'lsa ham men roziman. Xohlasa. Biz ham bir umid qilib kelganmiz. Endi umid bo'lib taqdirda endi. Ha. Bunga endi bu yerdan bitadimi, o'zimizdan bitadimi? Endi bunga Surxondaryodan bo'lsa o'zimizni sharoitni biladi, tushunadi. Pastda balandini tushunadi. Balandini tushunadi. To'g'ri. Ha, xo'sh. Bu qarizni bergan paytingizda ke. Aytishingiz kerak edi. Men Surxondaryodanman, Sherobotdanman. Surxondaryodan menga kelinlar bo'lib qoldi, menga ham telefon qilinglar. Borib kelaman deish kerak edi. Ana shunda Surxondaryodan qizlar kelganda turmushga chiqadigan qizlar kelganda sizni telefon qilishardi. Siz ham keling deb. Siz endi arizani berib qo'ygansiz, yozdirib qo'ygansiz. Yoshingizga qarab chaqirishgan. Bu yerda endi xuddi sizga Surxondaryoni kechigin ochinglarda ham berib bittasini deydigan bo'lib qoldi-da hozir gapingizda. To'g'ri aytibdilar, shuning uchun ham o'sha kelishdan oldin o'sha ariza beriladi-ku. O'sha paytda yoziladi. Talablaringiz degan joyimiz bor. O'shanda yoziladi, faqat Surxondaryodan bo'lsa degan joy bo'ladi. Mayli, nima bo'lganda ham Alisherjon ilohim baxtingizni bersin ukam. Va nima bo'lganda ham ilohim, keyingi gal zuriyodingiz bo'lsin ilohim. Sizni yetaklab kelgan do'stingizga ham rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Surxondaryoni sherobotliklariga bizning nomimizdan salom. Omon bo'linglar. Sizlarning ham ishlaringizga rivoj. Bundan keyin nima ishlaringizga omadlaringizni berib, qo'sha qaratib yuboringizlar. Yaxshi niyatlaringizga sizlar ham yetingizlar. Rahmat, sog' bo'linglar. Xolos sizlar g'alaba etaylik. Rahmat, rahmat. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Xo'sh azizlar, demak, dasturimizni ayni mana shu yerida endi biz yakun yasaymiz. Undan oldin esa men barcha hamkorlarimizni eslatib o'taman, ajoyib ko'rinish uchun va imej uchun profi salon stilisti Gulbahorxon To'xtaxo'jayeva minnatdorchilik bildiramiz. Shuningdek, Kibilixom va Validam kiyimlar do'koniga ham. Marhamat, xulosa. Endi xulosa qilsak, bugun o'xshamay qoldi. Men bu Alisherjonga
33 yaşlı 33 yaşlı kızla kep kaldı de birinciden. Tengdaş bölgeni. İkinciden bu Surxan Daryanı özden bulsun duvattı. Hal Tohta Muratcan doğru ettiler. Telefon kıyandı yetiş geriydi. Menge başka vilayetten, başka joydan kiremez. Şu ilacı bulsa. Oşanda hem yaşı niyem iki ağız yetiş geriydi. Ben 33 yaş demem. Benden yaşı 5 yaş mı, 3 yaş mı, 4 yaş mı, kiçir ağa bulsun deyiş geriydi. Yiyen 33 yaş bulsa ne mi yaptı? Ne mi yaptı? Akıl yaşlamaz, başta ku. O şu 33'e kırgan kelin bundan göre akıllı rab oluşu mümkün. Yok, bilas mı? O korku yetkende can var. Ben aranapam sizden kelin ayımız neç yaş küçükünle? Teng. 24 külli. Ha, 24 külli ya? Hem, ticayim kemayıp kalgan yok mu? Yok, ticayız kemayıp kalgan yok. Min o şu tengdaşlarına hatta ki uzdan ayrım bir halatlarda yaş kattalarga uylengenliyem bulamız. Bakli bulup ketkenlerini ham bulamız. Yok, muhabbat ham, bu çi? Ha. Tuğmayı kaladı mıdır, çoç vattı. Yok, benimce? 6 yıl yaşadı, bana kormadı ku. Şimdi 33 yaşta farzan kormayı kasacı deyip, o şandan çoç vattı. Mana şu, mana şu en asosiy katta masala şu 33 yaşta farzand ko'rarmikan? Ha, mana shu savol. Degan narsa bilan bu cho'chiyapti. Chunki bir marotaba cho'chigan hayotda. Bizani barobarligimizni boyisi ham bordi. Ha. Menga 20 yosh paytimda hech kim 15 yosh qiz bermasdi-da. Ha, endi. Shuncha 20 yoshga 20 yosh bo'lgan. Yaxshi. Marhamat, xayrlashamiz endi bo'lmasa. Mayli, Xudoya Xudovonda hamma o'zini ikkinchi tomonini topsin. Betga kelganlar bekor kelib biz degan savolni o'ziga bermasin. Ja bo'lmasa mana siz doim murojaat qilasiz telefon orqali. Shu telefonlar orqali bo'lsa ham ikkinchi tomonini topishga Allohim o'zi nasib qilsin. Ilohim hamma baxtini Xudodan so'rayversin. Azizlar, yana bir marotaba dastur so'ngida Telegram botimizni mana efirda tomosha qilyapsiz. Albatta bizga yozing. Bugun hayotingiz zerkarli o'tyaptimi? Bugun hech kimga ayta olmagan dardlaringiz qalbingizda qotib qolyaptimi? Yolg'izlikdan qiynalyapsizmi? Yoshingiz bir joyga yetib bordi-yu, na farzandingizga, na arjumandilaringizga o'zingizni dilingizni yoray olmaysizmi? Demak, bizga murojaat qiling. Biz esa sizga albatta xizmat ko'rsatishga tayyormiz chunki tunukun albatta mana shu Telegram botlarimiz sizning xizmatingizga tayyor. Eslatib o'tamiz o'sha shiorimizni yana bir marotaba. Yolg'izlik faqat Allohga xos. Har bir dunyoga kelgan inson esa baxtli yashashga va o'z davrini surishga va ta'kidlash joiz bo'lsa, qurgan oilasida tamomila baxtli yashashga haqli. Xuddi mana shunday yaxshi tilaklar bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz azizlar. Sog' omon bo'ling, keyingi didor onlariga qadar sog' bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling.